Oylik to'lov 1.200.000 so'm bilan Haval M6 avtomobilini xarid qilmoqchi bo'lsangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Haval M6 keng, qulay va hamyonbop avtomobil. Boshlang'ich eng kam 15% dan 70% gacha to'lov qilib, ushbu avtomobilni bitta pasport bilan nomingizga rasmiylashtirib ketishingiz mumkin. Avtomobil bilan birgalikda 10 ta bonus sovg'a ham qo'shib beramiz. 1.200.000 so'mlik to'lov grafikini olish uchun kommentariyaga M6 deb yozib qoldiring. Biz sizga grafiklarni yuboramiz. Manzilimiz Qarshi shahar Osiyo mashina bozorining ro'parasida joylashgan Haval Qarshi rasmiy avtosaloni. Manzilimizdan adashmang. Biz sizlarni kutib qolamiz.